Bir ota bor edi. U qizini guldek avaylab, kafti ichida o'stirdi. Har shamoldan, har ko'zdan, har og'ir so'zdan asradi. Uning uchun dunyo faqat o'sha gulning kulgusi edi. G'ubordan, sovuq so'zlardan, yomon ko'zlardan asradi. Har kun duolar bilan sug'orib, mehr bilan boqdi. Yillar o'tdi. O'sha gul bugun begona bir xonadonga ko'chdi. Ota yuragining bir parchasini u bilan birga jo'natdi. Ammo u yerda endi na quyoshning mehribon nuri, na yomg'irning rahimli tomchisi bor edi. Avaylab o'stirilgan gulni bir paytlar kaftida asraganini kimdir qadrsiz oyoq osti qildi. Barglari to'kildi, hidi yo'qoldi. Ota na gina, na nolish bilan, faqat sukut bilan dedi: "Har gul har bog'